Joriy yil 6-avgust oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat yo'nalishiga kirish imtihonlarining 2-kuni. 1-smenada 4 nafar abituriyent kiritilmadi. 2 nafari test jarayonlaridan chetlatildi. Soat 7:00 boshlangan test jarayonlarida 3 sektorda jami 3240 abituriyent qatnashishi ko'zda tutilgan edi. Karantin qoidalariga ko'ra abituriyentlar tibbiy niqob, bosh kiyim bilan ta'minlanib, antiseptik vositalar bilan dezinfeksiya qilinish bilan birga birma-bir tekshirilib, man qilingan buyumlarni olib kirishga uringan fuqarolar test jarayoniga kiritilmadi. 1-smenada 4 nafar abituriyent aynan mazkur sabab tufayli test sinovlarida qatnasha olmadi. Jarayon davomida 1 nafar abituriyent mobil telefondan foydalanganligi sababli mutaxassislar tomonidan dalolatnoma tuzilib chetlatilgan bo'lsa, yana biri berilgan vaqt yakunlangan bo'lsa ham test ishlashni to'xtatmaganligi va nazoratchilarga qarshilik ko'rsatganligi tufayli abituriyentning javoblar varaqasi qabul qilinmadi. Mutaxassisning bergan ma'lumotiga ko'ra 3240 nafar abituriyentning 105 nafari noma'lum sabablarga ko'ra bugungi kirish imtihonlariga kelmadi. Ularning orasida ayrimlar kechikib kelgan bo'lsa, ba'zilar kerakli hujjati bo'lmaganligi uchun qatnasha olmadilar. Eslatib o'tamiz, test jarayonlari 2 smenada bo'lib o'tmoqda. Har bir smena o'z nihoyasiga yetganidan so'ng hududlarda dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda.